Wellness kollagen kerakmas yog'larni eritishga ko'maklashuvchi kompleks sog'lom turmush tarzi va chiroyli qomatni istaganlar uchun zamonaviy tanlov. Afzalliklari: kun bo'yi quvvat va energiya beradi, ochlik hissini kamaytirishga yordam beradi, vazn nazoratida ko'maklashadi, kollagen tufayli teri, soch va tirnoqlarni sog'lom saqlaydi. Har porsiyada oqsil, vitamin va minerallar muvozanati mavjud. Proteinli kokteyl kollagen yog' eritishga ko'maklashuvchi kompleks. Minimal kaloriyada maksimal foyda. Tarkibidagi faol komponentlar: kollagen, L-karnitin, foydali yog' kislotasi, garsiniya ekstrakti, inulin va foydali tolalar. Bu shunchaki kokteyl emas, bu go'zallik, yengillik va energiya uyg'unligi. Hoziroq buyurtma bering va orzuyingizdagi qomat.